Hurmatli obunachilar, 12 so'raganlar uchun 2023 yil mexanikani fulli 3 pozitsiya deyapti akamiz. Mashinani ichidan ko'rinish holatlari. Пробег i 23 785. Чехол, hamma yo'g'i tayyor mashina. Mana holatlari. To'rtta archa bilan taqib qo'yibdi. Полный шумка bo'lgan ekan mashina. Ichidan ko'rinish holatlari. Aka, buni naqd puli borga nechi pulga berib yuboramiz? Buni 2000 kamini qilib beramiz, xudo xohlasa. 2000 kami bor, a? Полный набор. Краска toza, led fara, oldi облицовка, diska, balon, полный шумка, чехол полик, tayyor mashina, benzin degan. Telefon nomeringiz? 90lik 387 30 00. Mineralni ichib bo'ladimi yo o'tkazib olami? Olib sotib bo'laveradi, xudo xohlasa. O'tkazib oladi. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Mashinamizga akamiz ancha pul sarflab qo'ygan ekan.